Assalomu alaykum. Avtoreyt ko'rsatuvining navbatdagi sonini e'tiboringizga havola etamiz. Transportlar soni oshgani sayin yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash dolzarb masalaga aylanib bormoqda. Zero turli rusumdagi transport vositalarining tartibli harakati va piyodalarning mas'uliyatli bo'lishigina ko'pgina ko'ngilsiz holatlarning oldini oladi. Aks holda qanday ayanchli voqealar sodir bo'lishini ko'p bora ko'rib guvohi bo'lganmiz. Insonlar o'limi, ko'plab moddiy va ma'naviy zarar aynan yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslik, belgilangan tartib qoidalarini nazar pisand etmaslik oqibatidir. Shu bois ham yo'l qoidalari targ'iboti har doim asosiy masala bo'lib qolaveradi. Avtoreyt ko'rsatuvi ham aynan shu maqsadni ko'zlaydi. Unda namoyish etilgan lavhalarni ko'rib, aytilgan gaplardan to'g'ri xulosa chiqarish foydadan xoli emas deb o'ylaymiz. Transportni boshqarish chog'ida telefondan foydalanish ko'p uchraydigan qoidabuzarliklardan. Uyali aloqa vositasidan kelgan xabarga chalg'ib, e'tiborni susaytirgan haydovchilarning sodir etgan yo'l transport hodisalari, buning oqibatida qurbon bo'lganlar va jabrlanganlar haqida ko'p gapirganmiz. Bunday hollarda 1 yoki 2 soniyaning o'zi barcha narsaga nuqta qo'yishi mumkin. Garchi transportni boshqarish davomida telefondan foydalanishning og'ir oqibatlari haqida ta'sirchan choralar ko'rilayotgan bo'lsa-da, bunday qoidabuzarliklar yana va yana uchrayveradi. Telefonda gaplashib, transport boshqarganma oqibatida yo'l transport hodisalari ko'p uchratdi, qimmatli haydovchi. Tushundingizmi? Qo'pol qoidabuzarlikka kiradi. Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Uyali qo'l telefondan gaplashib, transport boshqarganingiz uchun. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Qoidabuzarlikimiz xalq ko'zi Jayxon ko'chalari kesishgan chalaqa, ya'ni svetoforni chalaqani o'rtasida harakat tomonida uyali qo'l telefonidan foydalanib keldi. O'ng qo'limda. Mumkin emas-ku harakat tomonida gaplashish. Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Shunda shuncha odam o'tiribdi, yosh bolalar va bemalol uyali qo'l telefonidan foydalanib turibdi. Ketib chiqish kerak-da, boshqa harakat ishtirokchilari xalaqit bermay qolgan gaplashish kerak. To'g'rimi? Obi yosh bolalar bilan bolalari, farzandlari. Hozir bir narsada chalg'ishdan yo'l transport hodisalari shundan gap chiqib turibdi. Takrorlanmaydi. Bu nima uchun? Hozirda odamlar uchun. Sizlar ham qo'ydi, yaxshi ishlashdi. Ajoyib bo'ldi. Bu telefonni qo'ydi. Uyali qo'l telefondan foydalanib, yo'l harakati qoidasi 12-chi bandini buzganimiz uchun belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Bundan keyin yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Uyali qo'l telefondan foydalanib transport boshqarmaysizmi? Harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanib gaplashib ketdi telefon. Otoq haydovchi yo'l harakati qoidasining 12-chi bandini asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz sizga. Ya'ni harakat davomida uyali qo'l telefondan foydalanganingiz bundan keyin uyali qo'l telefondan foydalanib transport boshqarmaysiz. Boshqa harakat ishtirokchilarini xalaqit berasiz. Bu bilan yo'l transport hodisalari shu oqibatiga kelib chiqdi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Shu o'rinda O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga binoan transportni boshqarish davomida telefondan foydalanganlik uchun eng kam oylik ish haqining 3 barobari miqdorida jarima to'lanishini eslatib o'tmoqchimiz. Qoidabuzarlik ma'muriy jazo qo'llanilgandan keyin 1 yil davomida takroran sodir etilsa, eng kam oylik ish haqining 4 barobari miqdoridagi jarimaga sabab bo'ladi. Reyd davomida transportni boshqarayotib telefondan foydalanganligi uchun to'xtatilgan Nexia 3 avtomashinasi haydovchisi transportni boshqarish uchun zarur bo'lgan hujjatlarga ham ega emasligi ma'lum bo'ldi. Bu hujjatlarning to'liq emasligi yoki umuman bo'lmasligi haydovchilar tomonidan eng ko'p sodir etiladigan qoidabuzarlik hisoblanadi. Yo'l harakati qoidalarining 3-bo'limi 1-bandida haydovchining umumiy majburiyatlari ko'rsatib o'tilgan. Unga ko'ra, transport vositasi haydovchisi haydovchilik guvohnomasi va uning talonini
Ayrim hollarda vaqtinchalik boshqarish huquqini beruvchi talon yoki ruxsatnomani, transport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi haqidagi hujjatni, sug'urta polisi, transport vositasining egasi bo'lmagan taqdirda umumiy egalik huquqini beruvchi tasarrufga yoki foydalanishga berilganligini tasdiqlovchi hujjatni, belgilangan hollarda yo'l varaqasi va tashilayotgan yukning hujjatlarini yonida olib yurishi, ichki ishlar xodimlari talab qilganida tekshirish uchun berishi shart. O'tkazilgan tadbirlar davomida Nexia rusumli 90505 TTY raqam belgili, Gentra rusumli 90S340 LA raqam belgili, Nexia 3 rusumli 90B221 LA raqam belgili, Nexia rusumli 90795 TTG raqam belgili avtomashinalar haydovchilariga nisbatan ana shunday qoidabuzarliklari uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositalari jarima maydoniga qo'yildi. Ma'lumki, yo'l harakati qoidalariga binoan har qanday transport vositasiga uni ishlab chiqaruvchi korxona tomonidan ruxsat etilganidan ortiqcha yuk yoki yo'lovchi olish mumkin emas. Damas rusumli 90J446 HA raqam belgili avtomashina haydovchisi ham shu qoidabuzarlikni sodir etdi. Saloniga ortiqcha yo'lovchi olgan haydovchiga yo'l harakati qoidalarining tegishli bandi yana bir bora tushuntirilib, holat yuzasidan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Lacetti rusumli 90400AAA raqam belgili avtomashina haydovchisi yo'l patrul xizmati inspektorining to'xtash haqidagi ishorasiga bo'ysunmasdan harakatda davom etdi. Bo'ysunmas haydovchi keyingi postda to'xtatildi. Haydovchi sodir etilgan qoidabuzarlik yuzasidan transport vositasini jarima maydoniga qo'yilishiga qarshilik qilib, vaqtni cho'zdi. Hatto evakuator kelgach ham tortishish uzoq davom etdi. Nihoyat, mashina jarima maydoniga qo'yildi. Ma'lumki, mamlakatimizda tusi o'zgartirilgan, qoraytirilgan oynali yengil avtotransport vositalaridan foydalanishni tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risida hukumat qarori qabul qilingan. Qarorga muvofiq 2018-yilning 1-avgustidan qoraytirilgan oynali yengil avtotransport vositalaridan pulli asosda foydalanishga ruxsat berilgan edi. 2019-yilning 2-avgustida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining tusi o'zgartirilgan, qoraytirilgan oynali avtotransport vositalaridan foydalanishni tartibga solish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 646-chi sonliq qarori qabul qilindi. Qabul qilingan yangi, tusi o'zgartirilgan, ya'ni qoraytirilgan oynali yengil avtotransport vositalaridan foydalanishni tartibga solish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror bilan hukumat to'lovlar qiymatini bir necha barobar kamaytirdi. Endilikda 5-avgustdan boshlab jismoniy va yuridik shaxslar bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari, ya'ni 2 million 230 ming so'm to'lab, orqa yon oynalarini 1 yil muddatga qoraytirishlari mumkin. Ya'ni narx 9 va 12 barobarga pasaygan. Xorijiy davlatlar yuridik shaxslari bazaviy hisoblash miqdorining 20 baravari, ya'ni 4 million 460 ming so'm to'lashlari lozim. Bunda narx 7 barobarga pasayganligini ko'rish mumkin. Eslatib o'tamiz, 1 sentyabrdan e'tiboran eng kam oylik ish haqi tushunchasi bazaviy hisoblash miqdori bilan almashtiriladi. 5-avgustdan boshlab old yon oynalarini ham qoraytirishga ruxsat beriladi. To'liq tonirovka jismoniy va yuridik shaxslar uchun bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravari, xorijiy davlatlar yuridik shaxslari uchun esa 80 baravariga tushadi. Bundan tashqari, tonirovka uchun ruxsatnomalarni endilikda turistlarni tashish bilan shug'ullanuvchi avtobus, mikroavtobus va minivenlar ham olishi mumkin. Bu chora turistlar qulayligi uchun. Shuni ham hisobga olish kerakki, yorug'lik o'tkazuvchanligi cheklanmagan tonirovka o'rnatish faqatgina orqa yon oynalar uchun ruxsat etiladi. Yengil avtomobillarning old yon oynalari, shuningdek turistik avtobuslarning yon oynalaridagi tonirovkaning yorug'lik o'tkazuvchanligi 50%dan kam bo'lmasligi lozim. Endilikda avtomobilning orqa oynasini ham hech qanday ruxsatnomasiz va yorug'lik o'tkazuvchanligi bo'yicha cheklovlarsiz qoraytirish mumkin. Shuningdek, avtomobil oynalari qoraytirilganligining qonuniyligini tasdiqlovchi maxsus gologrammalar ham tasdiqlangan bo'lib, ular avtotransport vositalarining old oynasining yo'lovchi tomoniga tepa qismiga joylashtirib qo'yiladi. Ta'kidlash joizki, avtomobillarni tonirovka qilish uchun pullik ruxsatnomalar berish amaliyoti boshqa mamlakatlarda ham mavjud. Masalan, Fransiya, Chexiya, Slovakiya, Polsha, Qirg'iziston, Tojikistonda oynalarni qoraytirish narxi 300 dan 500 dollargacha turadi. <S1>
O'tkazilgan tadbirlarda ayrim haydovchilar tegishli ruxsatnoma olmasdan transport vositasi oynalarining tusini o'zgartirish, parda taqish yoki plyonka yopishtirish holatlari aniqlandi. Yo'l harakati qoidasini 179 bandi hamda 9 bandi talabini bajarmadingiz, ya'ni yon tomon oynalarni ko'rish uchun qayta o'rnatish masalasi boshqacha kelib turibdi. Sizga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Mashina vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yib turamiz. Transport vositasini yon tomon oynalarni ko'rish cheklovchi qora plyonka o'rnatib boshqarib gapdirsiz. Mumkinmi shu? Endi men zavodda ishlaymiz, biroz zapasdagi mashinani. Hozir qani yo'q-ku, haydab kelamiz. Yon tomon oynalarni ko'rish cheklovchi parda o'rnatib qo'yganimiz uchun avtomashina belgilangan tartibda jarima maydoniga qo'yib turiladi. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz sizlarga. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, yo'l harakati qoidalariga rioya qiling. Ufor qoida buzilib turkumga keladi. Bende hemde 179. bende talebdenim yüzük yaratırsın. 9. bende haksız kemerden faydalanmayı yaratırsınız. Hem arka aynalarını külünüşün çekler, kara perde tartıp hareket ettik. Kaytar cihazlar arkasından külünüşün çekler, kara perde unutkanınız için vaktinçalık uşak duruşun cerimeden koyuladı. Bilgilerin yeterlikle cerimesini Gülistan maçınızı çıkart getirsin. Perde ornatıp başkalarını gelip duransınız için tokattık sizi. Yine ağzı ikinci kayda buzalladınız, çıkı tuttu. Yani transport vasıtasının başkası hukukunu verir için miralı hücretleriniz yok yanınızda, doğru mu? Kala hücretleriniz? Hayda şu güvahlamanız var mı? Ağam mı siz? Bilmiyiz mi şunu ornatışı incelemezdi? Doğru, kaydı. Perde ornatıklarınız için hem de miralı hücretlersiz avtomaşına başkalarınız için avtomaşına cenemeyden okutturlar. Transport vasıtanızı yan tamam aynalarına görünüş çekilatı perde oynatıp geçiyoruz. Görünüş çekilatı perde oynatıyor. Mümkün hemen yol hareketi kaydaları boyunca. Avtomaşına bakın sen cereme yanına koyup duruyor. Geldi mi? Avtomaşına bakın sen cereme yanına koyup duruyor. Perde oynatıklarınız için, iyi monitörünüz için. Ne oldu bu? Ver taraf kılığınızdan ki, memur emret inspektörün alıp ceremesini falan edeyim. Açık gideriz makineyi. Yan aylarınızda kara rengi plöncü olmadı babasınız. Yan aylarınızda. Aranızda hücretiniz yok. Bilgi dengen tetkide avtomaşına baktım sen de cereme yedana koyduk babasınız. Tadbir davomida xuddi shunday qoida buzarlik sodir etgan Spark rusumli 90F788DA raqam belgili, Gentra rusumli 90X107LA raqam belgili avtomashinalar haydovchilariga ham tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, transportlar jarima maydoniga qo'yildi. Viloyatimiz hududida harakat xavfsizligini ta'minlash, turli darajadagi yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlarni alohida e'tirof etish joiz. Bu boradagi ishlar doimiy ravishda takomillashtirilib borilmoqda. 2019 yildan boshlab viloyat hududida avtokon zamonaviy tezlik o'lchash vositasidan foydalanila boshlandi. Ushbu muassasa yordamida hududda tezlik bilan bog'liq qoidabuzarliklarning oldini olish, buning barobarida yo'l transport hodisalari sonining kamayishiga erishish maqsad qilingan. Hozirda ushbu zamonaviy muassasa bevosita yo'llarda harakatlanish davomida avtotransportlarning davlat raqam belgilari orqali mazkur transport vositasi tomonidan sodir etilgan va buning uchun belgilangan jarimalarni vaqtida to'lamay kelayotgan haydovchilarni aniqlashda ham qo'llanilmoqda. Bu chora qoidabuzarlik uchun bayonnoma rasmiylashtirilgan kundan boshlab jarima 60 va undan ortiq kun davomida to'lanmagan bo'lsa tatbiq etilib, transport vositasining jarima maydoniga qo'yilishiga sabab bo'ladi. Xorazm viloyat hududida joylashgan avtomobil yo'llarida foto va video qayd etish texnika vositalari hozirgi kunda onlayn rejimda ishlamoqda.
Kısa müddet içinde uçbu fatı radarlar arkalı 21.185'te kayda bozarlıklar anıklangen. Uçbu anıklangen kayda bozarlıklar yüzdesinden bilgilengen, cerimelerini öz vakti tölemegen, bilgilengen taleplerge 1% karagen avtomobil haydavçılardan cerimelerini öndürüş çareleri körülmakta. Aynı payette caylarda red tedbirleri teşkil edilgen bulup, saha mutakassisleri Aftakon maslaması yardımıda karzdar haydavçılarını anıklayıp cerimelerini öndürüş işleri alıp barılmakta. İslatib ötəmiz Özbekistan Respublikası Məmuri Cavabkarlıq Torusudakı kodeksinin 291-ci maddəsində belgiləb verilgən 60 gün müddət içində cərimələrini töləməslik, cərimə tölən günə qədər transport vasitələrini cərimə meydanına qoyışıqa əsas buluşunu məlum qılamız. Transport haydavçıları yollarda hərəkətləniş vaxtlarında başqa haydavçılara hürmət hissini şəkilləndirgən halda yol hərəkəti qaydalarına toluq riayət qılıb transport başqarışlarını iltimas qılıb qalamız. Mamlakatimizda har haftaning juma kuni yo'l harakati xavfsizligi targ'iboti deb belgilangan. Unga ko'ra, viloyatdagi mavjud idora tashkilotlar, korxonalar, ta'lim muassasalari, qishloq mahallalar va boshqa aholi gavjum joylarda profilaktik uchrashuvlar, tadbirlar o'tkazilmoqda. Xususan, Urganch shahridagi harbiy qismda ham ana shunday profilaktik tadbir o'tkazildi. Unda ishtirok etgan mutaxassislar viloyat hududida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash turli qoida buzarliklarini aniqlash, shuningdek, yo'l transport hodisalarining oldini olish borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida ma'lumot berdilar. Yo'l harakati qoidalar bilan bog'liq o'zgarish va qo'shimchalar eslatib o'tildi. Ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilib, qoniqarli javoblar oldilar. Transport vositasini boshqarish chog'ida hushyorlikni bir zumga bo'lsa-da boy berish, belgilangan qoidalarga rioya etmaslik turli darajadagi yo'l transport hodisalarini keltirib chiqaradi. 2019-yilning 27-iyul kuni soat 14:45larda Urganch shahridagi Al-Xorazmiy ko'chasida ikkita Nexia avtomashinasi o'zaro to'qnashuv sodir qilgan. Natijada haydovchilardan biri chap oyoq son qismidan jarohat olib, shifoxonaga yotqizildi. Xayriyatki, bu to'qnashuv insonlar o'limiga sabab bo'lmadi. Lekin transportlarning texnik holati nihoyatda ayanchli. Bu majaqlangan transport vositalarini ko'rib, achinish bilan birgalikda shukrona hissini ham tuyadi kishi. Axir, natija bundan-da ayanchli, bundan-da og'ir oqibatli bo'lishi mumkin edi. Hozirda holat yuzasidan tekshiruv ishlari olib borilmoqda. Mana bu kadrlarni ko'rayotib, har qanday inson stress holatiga tushishi mumkin. Chunki bu tasvirlar boshidanoq kimningdir ayanchli qismatidan dalolat bermoqda. Tasvirda Urganch shahrida, Gurlan ko'chasida katta tezlikda kelayotgan Lacetti Gentra avtomashinasi haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketgani va yo'l chetidagi yo'l chiroqqa borib urilib, ariqqa ag'anaganini ko'rish mumkin. Lacetti'ning tezligi shunchalik kattaki, voqealar rivoji ham shunga yarasha bo'ldi. Ayanchlisi, hodisa oqibatida mashina salonida bo'lgan yo'lovchi qiz olgan jarohatlari natijasida kasalxonada vafot etdi. Viloyatimizda qaysidir hududda qaysidir oila azadorga aylandi. Hozirda voqea yuzasidan surishtiruv ishlari Urganch shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi xodimlari tomonidan olib borilmoqda.